O'zbek milliy liboslari tarixi qadim davrlarga borib taqaladi. Boshqa yerda uchramaydigan, o'ziga xos an'ana va uslubda tayyorlanadigan bir-biridan betakror serjilo matolar 7 iqlimda mashhur. Shu kunlarda Amerika Qo'shma Shtatlarida ikat uslubida o'zbek hunarmandchiligi mahsulotlari ko'rgazmasini o'tkazishga katta tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Hozir shu haqda. Ikat yengil sanoatda mato ishlab chiqarishning maxsus texnikasi hisoblanib, unda iplar bevosita mato to'qishdan oldin bo'yaladi. Chetlari notekis bo'lgan o'ziga xos naqsh ham ushbu atama bilan ifodalanadi. Oxirgi 10 yillikdagi ikat naqshlari liboslar va mebellardan tortib, do dekorativ san'atgacha dizayn sanoatini qamrab oldi. O'zbekiston hunarmandlari ham bu uslubdan keng foydalanadi. 24 mart sanasida Washington shahrida joylashgan mashhur Arthur Sackler galereyasida barcha ranglar markaziy Osiyo ikatlari uchun deb nomlangan o'zbek mahsulotlar ko'rgazmasi boshlanadi. Ikat uslubidagi matolar qo'l mehnatida tayyorlanishi bois yuqori qadrlanadi. Bizning galereyamizda shunga o'xshash namoyish so'nggi bor 1998-yilda bo'lib o'tgan edi. O'shanda amerikaliklar bu matolar haqida deyarli bilmasdi. Hozir esa qiziqish katta. Mashhur kompaniyalar o'z uslublarida ikatdan foydalanishmoqda. Modeler Oscar de la Renta 1990-yillar avvalida O'zbekistonda bo'lib, Marg'ilon hunarmandlaridan ikat uslubini o'rgangan. Keyinchalik buni o'z ishlanmalari orqali Yevropa va Amerikada targ'ib qildi. Bu noyob ko'rgazmadan Delarentaning ishlari ham joy olgan. 29 iyulga qadar davom etadigan tadbirda ikatning yorqin kolleksiyasi namoyish etiladi. Xususan u 19 asrda O'zbekiston hududida yaratilgan ust kiyim, poyabzal, bosh kiyimlar, sumkalar va zargarlik buyumlarini o'z ichiga olgan.